Альбит, спасибо вам большое. Гордимся тем, что работаем, хотим. Ахмедов Хаятбек. 900 рақами бойынша ҳозир қоңғироқ қилишингиз керак. Кирганларда дуппилар, респект. Как надо? О. Prizlarda olib kelsanglar, agar pul prizlar yutsanglar kelishlar shartmi? Kartalarga o'tkiz berishadi. Promo kodni unutmang. Priz 23. Чить приз приятный от 2000 рублей до смартфона. Вау. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan har doimda hayot bahmini bugun sizlar uchun noan'anaviy video bo'ladi. Ya'ni juda ko'p vatandoshlarimiz hozirgi paytda Mir Privilege, hozirgi paytda eng arzon kurslarda O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston pul jo'natyapti. Ushbu joyga hozir ofisiga keldim. Bizni chaqirishdi. Ya'ni bilasizlar, salkam 2 oydan beri ushbu bank bilan shartnoma qilib, ya'ni ambassadori bo'lib reklama qilib boryapman. Sizlar uchun yana ham chotka qilib tushuntirib bermoqchiman, qanchalik ofisi arzon va qulayligini. Hozir Abdurahmon bilan sizlarni tanishtiraman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz jiga? Opangsiz, charchamaysizmi? Shukr, rahmat. Shu bolani yoshligi o'xshayotganlar bormi, yo'qmi? Akam qanday? Charchamasa ishlayapsizmi? Shukr, rahmat. Xo'p. Xudo xolasa bugungi videomiz juda ham foydali bo'lishi kerak. Ya'ni Milliy qanaqa bank va qayerlarda borgina Rossiyani va siz aytib o'tdingiz, Hayotbek siz obunachilaringiz uchun aksiya e'lon qildi, telefonlar, pullar jo'natib, shunday narsalarni yengil biz bermasak bo'lmaydi bu ma'lumotlar. Shuning uchun Mirpirvigadan pul jo'natish uchun habizatni 323 promo kod bilan jo'natish taklif qilaman va sizdan iltimos qilamiz, Moskvani qayerdamiz, oddiy obichniy odamlar kelib bemalol murojaat qilsa bo'ladi. Sizlarda qanaqa uslugalar bor? Ya'ni nima qo'shimcha perevoddan tashqari? Assalomu alaykum, mening ismim Abdurahim, o'zbekistonlikman. Bizning ofisimiz Mir Privilege banki metro Arbatskiyga yaqin joyda joylashgan. Bu ofitsialniy bank bo'lib hisoblanadi, Mir Privilege banki. Bu Sberbanking ko'p kabi, o'shanaqa ofitsialniy bank. Bu yerda faqatgina perevodlardan boshqa bizning bank kartalarimiz ham bor, i strahovkalar bor, ya'ni o'zingizning hayotingizni ham strahov qilsangiz bo'ladi. Ha, uslugalar bor. Ha, bor. Ya'ni Rossiyaning ichida nechta ofislar bor? Rossiyaning ichida где-то 16-17 ta ofis bor. Qayerda? Sankt-Peterburgda bor. Ekaterinburg, Novosibirsk, Moskovskiy oblast, juda ham ko'p. Deyarli hamma oblastda bor. Ishonchli. Ha, albatta. Hozir payt bilganlar bormi o'zi? Pul jo'natayotganlar bormi? Farqi yo'q. Qaysi promokod orqali jo'natayotgan bo'lsangiz ham, pul jo'natayotganlar bo'lsa, qanaqa bo'layapti? Sizlardan ya'ni boshqa banklarga qaraganda arzon jo'natilyaptimi haqiqatdan ham? Shunaqa fikrlarni yozib qoldinglar, yana sizlarga nima ma'lumot berishimiz xolisdi. Atak ichkariga kirib, bemalol syomka qilib chiqsak bo'ladi. Ha, albatta, men oldindan ruxsat oldim, shuni akalarimiz ko'rishi uchun, ya'ni birinchi navbatda akalarimiz ishonch hosil qilish kerakda, har xil nimaga aldam qolmasligi uchun. Ya'ni siz o'zingizga hozir ko'rsatamiz. Bu sensa hamma yo'g'i bor. Ha, o'shani hozir sizga ko'rsatmoqchi edim, shu akalar biz chiqarayotgan ma'lumotni inshaalloh hamisha fakt sizlar uchun ishonchli narsalar chiqarib beramiz. Umuman, baribir bagatli mashinalar jo'ta berdi. Masalan, uyga kelib karta afirmat qilsa bo'ladi dedingiz-a? Ha, strahovka, mashinaga, kaska, asoyga hamma narsa bor. Ha, o'zbekcha, tojikcha, qirg'izcha yozda ham javob berishadi dedingiz. Ha, albatta. Call centerda nomerini qoldiryapman, ya'ni call center nomeri. Mina Mirpilvigani ofisiga kel. Mana bu bankimiz, bizlarning bu yerda xonasi, ya'ni kutish zali. Ya'ni qarang, bu yerda universal litsenziya bor. Bu yerda esa Rossiyada sentralniy bankdan beriladigan litsenziyalar bor. Sentralniy bank u litsenziyani просто так bermaydi. Ishonchli bo'lmagan nimalarga bermaydi. Bu yerda hamma svidetelstvo, litsenziya, hamma narsa ko'rsatilib o'tilgan. Ya'ni kelgan akalarimiz ko'rib tanishib chiqsa bo'ladi. Undan boshqa mana kaska, asaka nimalarimiz ham bor va mana bunaqa stoykalarimizda akalarimiz karta o'qib qilib, savollarini berishsa bo'laveradi. Ha. Ya'ni Abdurahmon qaraydi, tushunishim bo'yicha bu ofitsialniy bank katta banklarga o'xshagan Mir Privilege bank ommaga tarqalib hozirgi paytda o'z uyinini ushlab turgan banklardan biri. Shunaqa. Tushunarli. Значит, ko'ngil to'q qilib pullar xotirjam qo'llarda, ya'ni o'z egasiga boradi. Ha, xuddi shunaqa. Hozir paytgacha biror marta anaqa mashinatsiya holatlari, aldov holatlari uchralmadi. Yo'q, bir marta bo'lsa ham unaqa holatlar bo'lmaydi. Masalan, siz pul yuborasiz-ku bugun O'zbekistonga. U pulingizni hattoki 3 yildan keyin ham olsangiz bo'ladi. 3 yil ichida siz pulingizni olsangiz ham bo'ladi-da. Xuddi shu bizlarda shunaqa vazmoshdan bor. Ha.
Ya'ni hozir kurs tushdi, bilasiz. Lekin ertaga kurs ko'tarilib ketishi mumkin. Ash kursda olar. Ha, yangi kursda masalan, hozir siz yuborgan pulingiz borku, u yerda 3 yil davomida saqlanib turadi. Tushunarli. Xohlagan vaqtingizda borib olsangiz bo'ladi. Shot adresini qoldirib qo'yib, ma'lumotlar bo'yicha, i siz o'zingiz nomeringizni ham qoldirib qo'ysam bo'ladimi? Ya'ni maslahat olmoqchi bo'lganlar. Ha, albatta, tayyorman. Qo'shimcha usullar haqida shunaqa gaplar. Bemalol. Ketdik. Mana bu yerda bizning bankingiz bilan istoriyasi bir tanishib o'tsangiz bo'ladi. Ya'ni bu yerda bizlarda kollektivni duhni ko'tarish uchun har xil aksiyalar nima qilib turamiz va yig'ilishlarimiz, to'chqalarimiz. Bu yerda nechta kishi ishlaydi, nechta odam ishlaydi? Opshi shu mirpitivligada biz opshi. Ну, adashmasam nechta? 200-300 dan ko'proq. 200-300 dan ko'proq odam ishlaydi. Sizlarga aksiya haqida tushuntirib o'tmoqchiman. Ya'ni imni Hayotbek akamizning sizning hurmatingizga, obunachilaringizga qo'shimcha nima bo'lish uchun priz. Ya'ni 10 ta telefon va 200 ming rubl. Aynan shu priz. Ya'ni nechinchigacha shuni aytib qo'ying. Bu oydan, ya'ni avgustdan boshlab, ya'ni 1-avgustdan 30-avgustgacha aksiya ketyaptikan. Bir oy ichida 50 ming rubl atrofga qilgan bo'lishingiz kerak. Ba'zi pul jo'natyapsizlar. 123 promo kodi bilan avtomatni jo'natishingiz kerak bo'ladi. Telegram kanalidan Telegram kanal kommentariyani birinchi bo'limga qo'yib qo'yamiz, shuni ma'lumotlar, yangiliklar bilib turishingiz mumkin bo'ladi. Ha, ya'ni bizda Telegram kanalimizda baxtli soat aksiyalari chiqadi, ya'ni bu aklamizga yana qulaylik yaratish. Yana kursdan ham arzon. Ha, ya'ni skidka bo'ladi, ya'ni har kuni 14:00 dan 15:00 oralig'ida bizda baxtli soat aksiyasi bo'ladi. Tushunarli. Ya'ni o'sha vaqtda pul yuboradigan bo'lsa, Moskva vaqti bilan yanada kurs arzonlashadi. Eng zo'r kursga aylanadi. Ha, bizzatini akalar. Promokodni unutmang. 123. Bir oy ichida vaqtingiz bor. Kimdir 5 ming rubl, kimdir 50 dollar, 100 dollar jo'natyapsa, obshi hisobda 50 ming rubl jo'natgan bo'lishingiz kerak bo'ladi. I mana shu zdaniya, ya'ni mana shu Pinipidivilgani ofisiga kelib, prizlarni olib kelsangiz va agar pul prizlar yutsangiz, kelishlar shartmas, kartalarga o'tkazib berishadi. Ha, shu bu Moskvaga kelib yurmaslik uchun sizda masalan faqatgina Moskva ko'rmaydi-yu. Da. Sankt-Peterburg juda hamma qirg'iz akamiz bo'lsin, tajik akamiz bo'lsin, o'zbek akamiz bo'lsin, hammasini o'sha kartalarga ham yuborib beramiz-da, o'sha vaqtning o'zida. Ikkinchi karta bo'yicha ma'lumot berib qo'ying. Mirpitvigani kartasini, ya'ni mana shu kartani qayerdan qayergacha bepul yetkazib berasiz? O'zi pullimi karta, qanaqa usugalar bor, nech pulgacha oborot bo'ladi, shu haqida bir ma'lumot berib qo'ysangiz. Mirpitvigani kartalari bu Qulay deb nomlanadi, ya'ni o'zbekcha nom. Bu karta orqali siz metro, avtobus yoki supermarketlarda pakup xarid qilsangiz bo'ladi va boshqa banklarga qaraganda bizlarda aksiya skidkalar ko'p. Keşbeklari ko'p. Har bitta produktga keşbek shu. Oddiy Sber kartamga o'xshab, ish kartamdan pul o'tkazib, bemalol ishlatib yursam bo'laveradi. Ha, bemalol. Xohlagan joyingizda va xohlagan bankomatingizdan pul yechib olsangiz ham bo'ladi. Masalan, supermarketda siz produkt xarid qilasiz-ku, o'shanga bizlarda 3% keşbek rublda qaytib keladi sizga. Vau. Ham produktni, ham narsa sotib olaman, avtomatik keşbekda pul qaytib kelar ekan. Ha, bu hali hammasi emas. Masalan, siz onlayn pakup qiladigan bo'lsangiz, masalan, Perekrostdan yoki AliExpressdan narsa siz xarid qiladigan bo'lsangiz, 50% keşbeklar sizga ball ko'rinishda qaytib keladi. Va bu ballarga, masalan, mashina deydigan akalarimiz juda ham ko'p. Ular Rosneftga kirib, Rosneftga kirib, o'sha ballarni faqat benzinga ishlatib ketsa bo'ladi yoki o'sha Rosneft magazinlaridan o'ziga kerak nabor instrument yoki bo'lmasa maslo mashinaga hamma narsani o'sha ballarga ishlatib ketsa bo'ladi. O'ta zo'r aka, mana shunaqa ma'lumotlari borligini mana o'zim ham hoziroq bildim. Shuning uchun iltimos qilaman, karta zakaz qilinglar. Meni qanaqada bizni meni promokodim orqali zakaz qilganlar skidka bor. Bepul yetkazib berish imkoni hatto bor. Ha, bepul yetkazib beramiz. Moskva, hozir Moskva bo'yicha уже boshqa oblastlarga ham kirib boryapmiz, ya'ni Sankt-Peterburgda ham уже bor. Sankt-Peterburgda prospekt Bolshevikovda bor va yana Gagarin degan joyda bor-da. Hozir ikkita tochka bor-da u yerda. Tushunali. Ya'ni karta pullikmi, bepul? Ha, bizning karta pullik, ya'ni 1 yilga 999 rubl. Ya'ni siz masalan 10 ming rublga produkt xarid qiladigan bo'lsangiz bor-ku, bir oyga sizga 300 rubl qaytadi. 12 oyga esa 3600 rubl. Agarda 1000 rubl uslugaga deb oladigan bo'lsangiz ham sizga 2600 plusga kiradi. Necha pulgacha oborot o'tkazsa bo'ladi shu kartada? Masalan, period qilmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, 150 minggacha bemalol nima qilsangiz bo'ladi. Siz period.
Agar bankomatlardan pul soladigan bo'lsangiz, umuman biz komissiya. Bankdan xohlagan bankomatingizdan hammasi bizda qulaylar. Gap yo'q, akalar, endi hozir skachat qilib qanday registratsiya qilish ko'rsatamiz. Shu bilan video tugatamiz. Iltimos qilaman, layklar bosib qo'yinglar, obязательно podpisatsiya tugmasini esib qo'yinglar, so'rab qolaman. Abdurahmon aka, call center kutdi. Ketdik. Abdurahmon, biz hozir qayerga keldik? Kim oldiga? Bir qator. Biz заместитель председателя правления, ya'ni Mayin Mirpirligi bankining boshlig'im o'rinbosariga keldik. Ya'ni главный o'rinbosari. Ya'ni yangi elektrondan oldiga keldik. Adashmasam, ikkinchi marta ko'rishyapman. Bugun kelmasang bo'lmaydi dedi. Qandaydir bizga surprizlari bor ekan. Xudo xohlasa, ichkariga kiramiz, bir qator tushuntirib beraman. Sizlar uchun foydali bo'layaptimi? Обязательно kommentariyalarda yozib qo'ying. Здравствуйте. Здравствуйте, еще раз. Ko'rib turganlaringiz, Yelena Viktorovna oldiga keldi. Хайбет, спасибо вам большое за сотрудничество с банком Мир Привилегий. Мы очень рады, что мы с вами заключили договор. И очень приятно, что вы рассказываете про наши переводы нашим общим клиентам, которых мы очень любим и готовы оказывать им сервисное обслуживание 24 часа на 7. Это наши лучшие клиенты. Поэтому огромное спасибо, что вы участвуете с нами в этом вот великом деле. Спасибо. Ko'rib turganlarda, akalarim, men imkon qadar harakat qilaman. Endi ruschada zo'r bo'lmasa ham, opamiz gaplarini eshitinglar-a. Shunaqa gaplar, xudo xolasa. Мы хотим вручить вам вот такое подтверждение тому факту, что вы являетесь партнером банка, и гордимся тем, что работаем с вами. Спасибо. Потом мы хотим... Ahmedov Hayotbek, ko'rib turganlar, bu sertifikat, ya'ni erishganim sizlarga poddeshkela sizlarga hurmatingizlar, shu 123 promokod bilan jo'natayotgan har bir perevodingizlar uchun bizga sertifikat berdi. Ya'ni kirganim 9-chi o'rin edim, hozir paytda adashmasam yo 2da yo 3da mana, 2da mana, shunaqa gap. Spasibo ogromniy, чтобы такой прекрасный подарок для меня от души, акаланым. Рахмат сізлер үшін. Какой-то еще новости есть? Какой-то акция хотела начинается еще рассказывать. Абдурахман тоже рассказывает. Вы тоже на русском языке тоже расскажите, пожалуйста. Для наших клиентов с 1 августа мы запустили акцию для того, чтобы был приятный бонус и розыгрыш. И те, кто являются клиентами банка и получают нашу карту дебетовую, направляют деньги своим родственникам, родным, близким, знакомым от 50 тысяч рублей, это только акция на август, могут получить приз приятный от 2000 рублей до смартфона. Вау, поэтому это зор, каждый месяц мы будем что-то интересное придумывать и каждый раз разыгрывать и привлекать новых клиентов, чтобы было, кроме того, что получать акции, вернее, получать скидки при переводах и при использовании промокода, да еще участвовать в счастливые часы наши, когда мы даем и без того выгодные курсы, мы еще вот такие приятные подарки и розыгрыши будем устраивать. Для наших клиентов мы готовим брендированную продукцию, которую будет приятно тоже получить, кроме телефонов и денежных призов, и с гордостью носить. Спасибо огромное, что поддержите наши подписчики, наши земляки. Акеларым, катнашып көрүңөр. Айтып өткөндөй, описаниеде телеграм-каналды калдырабыз и бир ай ичинде 50,000 рубль перевод кылган болушуңар керек болот. Xudo xolasa. Yana qanaqadir vopros bo'yicha telefon qilasizlar. Telefonlar, pullar, yutuqlar bor ekan. Boshida Abdurahmon tushunib turib bergandek, qarshi bu yerga rasmlarimiz ham bor. Taniganlar bo'lsa, Timur akani kim taniydi? Kazandan akam migrant loyihasini, ya'ni admini Timur aka, Abdurahmon, dasi sertifikat olgan bratman i biz ko'rib turganlarda. Ponni kollektiv o'tirib bir dam olgan edik. Shunaqa gaplar. Xudosi juda ham xursand bo'ldim. Xayrli akam, zontik, hozir bilasiz, yomg'irli sezon. Shunga Mirpirligi brendi bilan nima qilingan. Gap yo'q, akalar, ko'ryapsizlar, cho'ta tez-tez kelib turaman shekilli. Zoldizga. Bu sizga blotnok va bizlarning brendi ruchkasi. Blotnoklari bilan от души. Cho'ta bugun xursand bo'lib ketyapman, akalarim. Nimaga erishayotganmisan bu sizlarda? Poddesh kelasizlarda doimgidek qo'llab-quvvatlashinglar evaziga bo'lyapti. Xudosi endi davomiy bo'ladi. Ha, albatta, bizlar qo'llab-quvvatlar. Sizning rahmat sizga avvalan bor, shu bu akalarimizga yetkazayotganingiz uchun, shu bizning bank eng yaxshi kurslari bor ekanini. Bizlar ham o'z navbatida o'zlarimizning klient nima bo'layotgan yangi akalarimiz qo'llab-quvvatlash uchun har oyda aksiya o'tkazyapmiz. Gap, значит, kanalga podpisatsiya bosib qo'yinglar. Shu bizning nima, mana boshlig'imiz. Ha.
Mir privilegiya ni? Ha, mir privilegiya ham boshlig'imiz. Ya'ni bizlarda faqatgina ishga kelib, faqatgina kompyuterni oldida ishlash emas, sport bilan shug'ullanishga ham bizlarda zastavit qilishyapti. Vau. Ya'ni sog'lom tanada sog'lom aql deydim. Znashda ma'lumotlarni olyapmiz. Endi tepaga chiqib, operatorlarni bir qator bir ko'rsatib berchi, shtoba qanaqa xonada javob berishadi. Ya'ni o'rischasiga, o'zbekchasiga biz bolalar ishlayapti, shu haqida bir qator video qilib berdi. Endi videolarni biz o'qib ketayapmiz, to'g'ri tushunasizlar. İmkan kadar sizler için no-an-anavi Mir Privilegiya'nı yani ofisinde sizlere görsat veriyip Mir Privilegiya'nı kendi sketch atıkladı kendi at problemini şu narsan yani bir de video kılıp görsat verici zor bulalı işte tabi öz telefonu zor kalıyor kendi halatta sketch atıkladıp ot ido görsat verici agenlerim yüzyılda koydaylı bulalı hop sağlıklar Halbuki Kürpülgenlerle Kanta Center'a geldi. Yani bir yerde sizler telefon kılıp düşünmeyken cahilleriz bu sefer düşündüler diye. Doğru mu abi Rahman? Ha, uzun izin onun tülinizde. Ha. Esti. Вот Алена, начальница колл-центра, моя руководительница была, самая первая. Алена, меня зовут Хайот Бахмедов. Хотела снять, чтобы люди узнать, какой ответ и какой языки, чтобы объяснять на узбекский тоже. Бюрде, бзерде, узбек тилде, қаралпақ тилде, тажик тилде, қырғыз тилде, рус тилларда полный хаммага ёрдам берип келамиз бу колл-центрда. Хозир көп айтамиз, удаленка ишляпти, масофадан. И шу сабабли ҳам одамлар камроқ. Откуда? Қарақалпоқстан. Какой вопрос, чтобы ошиб бўлса? Много. Ko'pincha vazirlik bo'yicha pulni o'tkazishda ular xato yozib qo'yadi. Ha, imen familiya bo'yicha, da? Shu payt tushuntiramiz ularga pasport bo'yicha. Ko'pincha xato yozib, ana shularni. Atak to'g'rilasa bo'ladi. Xato qilsanglar ham ko'ngil to'q qilasiz, ya'ni konsentrda nomerlari siz xohlayotgan, ya'ni o'zbek tili, tojik tili, qirg'iz tili aytib o'tgan qoraqalpoqiston tilidan bemalol obrashsa qilaveradi. Komandani bir ko'rsatamiz. Komanda uching prekrasniy всем. Siz qayerdan aka? Toshkentdan, ha. Aka, yana sizga ham savol. Sizga telefon qilganda ko'proq ashib kelar, nimadan ko'proq bo'lyapti? Misol, ko'p bezovta bo'ladigan. Ko'pincha holatlarda o'zimizni ham yurtli, misol uchun, lotin harfida emas, soluvchilarni kiril harfida kirgizib qo'yishadi. Mana shuni aytib o'tgan bo'lardim. Misol uchun, bizni mijozlarimizni lotin harfida oluvchini danilarini to'ldirgani ma'qulroq. Shunday O'zbekistonda ichki pasportiga qarasangiz hammasi lotincha yozilgan. Значит, pasport to'ldirish kerak. To'g'ri pasport bo'yicha to'ldirsa, to'g'ri bo'lib oladi, hech qanaqa nikaraklisi bo'lmaydi. Sizlar uchun ma'lumot beryapman. Bu naqa zanalar o'zi ko'rsatish mumkin emas. Iltimos qilib, shtoba bizni obunachilar bilsin, ko'rsin degan ma'noda ko'rsatib beryapmiz. Agar russchasiga ham shtoba объясняет kerak bo'lsa, хорошо. Когда вы заполняете данные получателя, при переводе вам необходимо использовать данные, которые написаны у него в паспорте, так как там они точно так же должны подчиняться закону, и есть требование, что выдают перевод только по паспорту, чтобы данные полностью совпадали. Когда вы пишете на кириллице, естественно, а паспорт на латинице, они перевод не смогут выдать, и у вас будут трудности с получением, могут быть, могут также быть трудности с возвратом денежных средств, как мы понимаем, что лучше сразу четко отправить перевод, там получить, причем достаточно быстро, можно мгновенно после получения контрольного номера перевода, чем потом отменять перевод от 3 до 10 рабочих дней и писать заявление. Респект от души. Как надо? Ой, салам, салам. Яна, нимани ҳам кўрсатмоқчи эдим. Bu bankda juda ham har yoqdan vakillar ishlaydi. O'zbekistondan, Qirg'izistondan, Tojikistondan i hammasini ko'rsangiz bo'ladi mana. Bu odamlar bizning akalarimizga yordam berib kelayotgan akalar. Taniganlar bo'lsa, kommentariyga yozib qo'yinglar. Sizlar keyin yana olib tashlashinglar so'rayman deysiz. Yo'qmi? Ko'pchiliklarda qanday qilib gaplashayotganini bilsanglar bo'laveradi, mana shu holatda update qilishadi. 900 raqami bo'yicha hozir qo'ng'iroq qilishingiz kerak.